Suvutni o'chirdi. Suvut bizni yangi yil kuni ham o'chiradimi suvutni? Chingiz aka, bugun nima yeysiz? Manti yeysizmi? Somsa yeysizmi? Osh yeysizmi? Somsasini yeyman. Ishonasizlarmi, jalab, bir 120 haydab uyga kelib tichyapman sizga, shunaqa tichkim qisiladi ko'chada, voy sizga. Xotini Yer planetasi deb yozib qo'yganmisan. Shunaqa sahna qilganman. U sanichi? Quyoshim. Kechqurun kirib ketib, ertalab chiqasizmi deyman. Gulingiz so'lim so'lim, qorningizdagi men olim.